hukumat tomonidan chiqarilmaydi kripovalyutalar ya'ni kompyuterlar uh, mayning qilish orqali yoki biror bir bu qurilmalar mayning qilish orqali kriptovalyutalar muomalaga chiqariladi <laughs> markazlashmagan ya'ni blokchein texnologiyasi asosida endi markazlashmagan deganda nimani tushunamiz bu yerda misol uchun e, har bitta tranzaksiya pulni o'tkazish jo'natishda işte, e, bilasizmi hammaga tarmoqda barchaga ko'rinib turadi misol uchun qaysi hamyonda qancha pul borligi -like hammaga ko'rinadi lekin o'sha hamyonning egasi shaxsi hech kimga ma'lum emas faqat o'sha hamyonni egasini o'zi biladi e, boshqalar bilolmaydi tushunarli asosiy farq u shaffof ishlaydi e, demak bu juda judayam ko'p afzalliklar beradi e, blokcheyn texnologiyasi haqida hali chuqurroq o'rganamiz u yerda ma'lumotlarni o'zgartirib qalbakilashtirib soxtalashtirib bo'lmaydi shu sababli ha nima juda yam kuchli uning afzalliklari juda ham kuchli chunki misol uchun aytaylik agar siz amerikaga kimgadir pul jo'natmoqchisiz to'g'rimi o'sha pul jo'natganingizni kim tasdiqlaydi sizni bank mn siz xizmatidan foydalanayotgan bank tasdiqlaydi yoki pulni qabul qilib olayotgan kishining banki tasdiqlaydi to'g'rimi bank yoki bo'lmasa o'rtada pul jo'natish tizimlari misol uchun vestern union yoki bo'lmasa moneygram paypal haqida gaplashdik va hokazo va o'shalar tasdiqlaydi lekin kriptovalyutada blokcheynda unaqa emas blokcheynda unaqa emas hammasini blokcheyn texnologiyasida hammaga o'sha blokcheynda ishtirokchilarga ya'ni qatnashuvchi o'sha tranzaksiyada ishtirok etayotganlarga barchaga birdek ko'rinib turadi uni hech kim isbotlashi ham shart emas agar misol uchun biror bir ma'lumotni o'zgartirib soxtalashtirish kerak bo'lganda nima qiladi uni hech kim qilolmaydi jinoyatchimi yoki boshqasimi firibgarmi qilolmaydi odatda deyapti qarang kriptovalyutalardan foydalanish uchun siz hech qanaqangi demak email adres yoki biror bir shunga o'xshash telefon raqamingiz bilan ro'yxatdan o'tishga majbur emassiz shart emas ro'yxatdan o'tish deyapti siz shunchaki hamyonlar bor elektron hamyonlar yoki bo'lmasa offlayn hamyonlar bor холодный кошелок deydi ana o'shalarni nima qilasiz foydalangan holda maxsus um, frazalar beradi so'zlar beradi o'sha jumlalar yordamida siz hamyonga uh, xavfsizlik qo'yasiz xuddi go'yoki kalitga o'xshaydi o'shalarni foydalanib ochasiz o'shalardan foydalanib nima qilasiz dunyoni istalgan joyidan turib o'z hamyoningizdagi pulga egalik qilishingiz uni ko'chirishingiz jo'natishingiz va qabul qilishingiz mumkin xo'sh e, lekin e, savol tug'ilishi mumkin sizda misol uchun biz birjadan ro'yxatdan o'tamiz-ku, o'tamizku e imai kiritamiz telefon raqam kiritamiz endi bu boshqa masala birjada asosan nima qilish e, uchun o'sha kriptovalyutani sotib olishingiz uchun va yoki bo'lmasa savdo bilan shug'ullanish trading, savdo bilan shug'ullanish uchun shunday e, ma'lumotlar shaxsiy ma'lumotlar talab qilinadi lekin siz shunchaki misol uchun kriptovalyutadan boshqa bir kishi foydalanyapti to'g'rimi siz ana o'sha kishining hisobidagi kriptovalyutani o'zingizga o'tkazmoqchisiz pulini nima naqd shaklda berasiz qo'liga yok kartasiga o'tkazib beradi ana shunday holatlarda hamyondan boshqa hamyonga to'g'ridan to'g'ri nima qiladi kriptovalyutalar o'tishi mumkin